Kuni kecha poytaxtimizdagi Yangi O'zbekiston bog'ida mamlakatimiz boshqomusining 31 yilligiga bag'ishlab Yangi Nafas 2-dan ommaviy yugurish musobaqasi bo'lib o'tdi. Unda mamlakatimiz qurolli kuchlari, huquq-tartibot idoralari, oliy o'quv yurtlari hamda korxona tashkilotlaridan ayollar va erkaklar jamoalari g'oliblik uchun bahs olib borishdi. Musobaqada medallar uchun 100ga yaqin jamoalar qatnashib, har biri 7 nafar a'zodan iborat bo'ldi. Ishtirokchilar turli toifalar, mutlaq birinchilik va aralash estafeta kabi bahslar bo'yicha bellashdilar. Har bir turning yugurish masofasi 3,18 kilometrni, umumiy esa 22,26 kilometrni tashkil etdi. E'tiborlisi ommaviy yugurishda Olmaliq kon-metallurgiya kombinati ayollar va erkaklar jamoalari ham qatnashdi. Quvonarlisi erkaklar jamoamiz faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, ayollarimiz 2-chi o'rinni zabt etishdi. Musobaqa g'oliblari pul mukofotlari bilan rag'batlantirildi. Olmaliq kon-metallurgiya kombinati shu tartibda sport bahslarida faollikni ta'minlash qatori sohada homiylik yordamlarini ham ko'rsatib keladi. Ayni kunlarda turli yo'nalishlarda yil sarhisob etilmoqda. 24 dekabr kuni Toshkent shahrida Milliy sport mukofoti 2023 tadbiri bo'lib o'tdi. Unda 2023 yil davomida sport sohasida nufuzli yutuqlarga erishgan sportchilar, murabbiylar va soha vakillari rag'batlantirildi. Taqdirlash marosimida Olmaliq kon-metallurgiya kombinati ham e'tirof etildi. Paralimpiya harakatini qo'llab-quvvatlashga qo'shgan hissasi uchun nominatsiyasida Olmaliq kon-metallurgiya kombinati ham e'tirof etildi. Kombinat boshqaruvi raisining xodimlar va ijtimoiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Sadi Shermatovga maxsus statuetka va diplom topshirildi.